Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, aka-ukalar, jigarlar. Mana shu Chilonzordagi do'kon kelinglar. Ismingiz nima sizlar, do'stim? Sherzodbek. Sherzod ekan mana. Do'konlariga kelsanglar, hamma muzikali instrumentlar mana arzon narxda, original, chiroyli narxda kelishtirib qilib berishadi. Va shular sizlar uchun. Sen yaşarsan bu sahilde, ben yaşarmam bu sahilde. Ortamızda daryolar var. Daryoda çaykun var, ben yazmaydı, koymaydı. İlacı yok, bilsen ki yok. Kechalar yinda yongan chiroqing shu yongan chiroqing yuzi bo'layo Sen yasharsan minda siroq bo'lasan yo'llar uzoq o'rtamizda baland tog'lar bor Tog'larda baland soq bor o'tkazmaydi qo'ymaydi iloji yo'q O'tolmayman, ilojio, bilsangiz. O'tolmayman, ilojio, bilsangiz. Bir kun mani sog'inasan, sahil bo'yida kutarsan, ko'zlaringda sog'inchlar yoshi. Tog'larini kesib o'tarman, suvlardan suzib o'tarman, qo'llaringni jonim cho'ksang bas. Qo'llaringni jonim cho'ksang bas. Yetolmayman, yetolmayman. Ilojio, bilsangiz yo'q. Ilojio, bilsangiz yo'q. Ilojio, bilsangiz yo'q.